Assalomu alaykum, bizni kuzatuvchilar. Bugun обзор imizda Nexia 2. Ay, mustard on the beat, ho, Debo, any rap nigga, he a free throw, man down, call like Amber Lambs, tell him breathe, bro, nail a nigga to the cross, he walk around. 2009 yil ishlab chiqarilgan mashinamiz. Mashinamiz 1.6 motorda turibdi. 65 talik propan gaz qo'yilgan. O'ziga yarasha tuninglar qilingan. Выхлоп trassa bo'lingan. Balonlar yumshoq, yangi balonlar turibdi. Xo'p, salon, Lacetti rul, Tesla monitor. Mashinani o'ziga yarasha ishlari bor. Chaqa-chuqalarni qildirib yuborsa, а так вообще zo'r mashina. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini ekranda qoldiramiz. Egasini nomerini ham ekranda qoldiramiz. Bemalol telefon qilib, baraka qilib gaplashib olsanglar bo'ladi. Aytgancha, variantga ham bor. Подписка bo'lishni unutmang. Wop, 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 I'ma do my stuff.